Xotinjon, chiq, sanga tufli olib keldim. Voy, buncha zo'r. Originali ekan, Louis Vuittonmi? Loro Pianino, kiyib yur. Yo'q, mehmonga borganda kiyaman. Kelaver, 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 yur, yur, yur. Ko'zingni och. Syurpriz! Keyingi rakvina-ku. Bu sensorlik bu, buni qilsang suv tushadi. Ana, u, ana. Marmardan ekan. E, ma dushanba olib kelib buni o'rnatib qo'yay. Man ko'rolman sani, yo'ling yopiq, qarog'lik bor, tugun bor, bera. Uni bilamiz, uni yechimi nima uni? Manga ikkalang 1000 dollar ber, man bu tugunni ichtaylay. 1000 dollar pulimiz bo'lsa, o'zimiz yechamiz u muammoni. Uyga kir. Man gruppaga tashladim-ku, bu uyga kirmanglar, krediti bor deb. E, bildim. E, bildim, bildim. Baloni bildim. Adasi, go'sht olib keling, osh qilmoqchi edim. Osh, bo'ldi, hozir olib kelaman. Ana, olib keldim. Sir go'sht qilib bitta osh qil. Lahm joylaridan olibsiz a? Qassob jo'ramdaman, tonish. Voy, yaxshilab qarab olmaysizmi? Suyi qo'shib beribdi-ku. E, hay, sho'rva qilasan, olib qo'y, iligi bor ekan-ku. E, bugun o'g'limiz tug'ilgan kuni, tort заказ berganmisan? Xavotir olmang. Happy birthday to you. Wow, tort! O'g'lim, tur, pufla. Woo! Sharlaringni olib qo'y, endi tort yeymiz. Dada, kirimi ko'p ekan a? San uchun-da, o'g'lim. Adasi, sovuq tushib qoldi. Menga bitta qishga palto olib bera olasizmi? E, e, Voy, buncha zo'r bu. Qalay, yarashibdimi? Zo'r yarashdi, gap yo'q. Endi bu yerga mana bu yozgi ko'ylagini tashlab qo'yaman. Boja, xabaringiz bor, keyingi hafta o'g'ilchani sunnat to'yi, o'tarsiz a? Xo'p. E, normal kiyinib boring, qopcha bilan bormang, odam uyaltirib. Xo'p. Adasi, turing, uyimizga o'g'ri tushibdi. O'g'ri tushibdi, yo'q e. Ure, uyimizga o'g'ri tushibdi. Ha, o'g'ri aka, keling. E, insofing'iz bormi? Qanaqa odamsiz? 4 soatda beri yuz tikilayman. O'g'ri degan narsa yo'q. Ana rakmina, o'g'irlang rakmina. Baklashka-ku. Marmar-ku bu, zo'r-ku. Sensorlik. E, ha, boja. E, boja, siz ko'rmang deyordimda. E, u kuni to'y qildik-ku. Pul yetmadi, kreditorlik. E, yurak tashlab qo'yaman.